Sharof Rashidov nomidagi Samarqand Davlat Universiteti ilmiy kutubxonasida ijod qirralarida cheksiz san'at mavzusidagi rasmlar ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Tadbirda Samarqand Davlat Universiteti sport faoliyati va san'at fakulteti talabalari Shohruh Hamdamov, Dilora O'rozboyeva, Nurxon Xoliyorova, Izzatoy Chulliy va hamda Asqarbek Najimovlarning asarlaridan namunalar namoyish etildi. Bugungi ijod qirralarida cheksiz san'at nomli ko'rgazmamizda men 30 ga yaqin ishlarim bilan qatnashmoqdaman. Va o'zimning sara ishlarim bilan ko'rgazmada ishlarimni namoyon qilmoqdaman. Bugungi ishimizda bu Go'ra Amirni tasvirlaganman. Bu Go'ra Amirni eski ko'rinishi hisoblanadi va bunda qadimgi savdogarlarning Go'ra Amirning yonidagi qilgan savdolarini tasvirlaganman. Bunda asosan issiq sovuq ranglar gammasidan foydalanganman. Bir hafta davomida ishlaganman. Bunda asosan savdogarlarning dam olish vaqtidagi ko'rinishlari va tuyalarning o'zaro joylashuvini tasvirlaganman. Bu ko'rgazmani o'tkazishimizdan birinchi navbatda maqsadimiz bolalarni shu kasbga, shu yo'nalishga jalb qilish, o'rgatish, motivatsiya uyg'otish, bu kasbga bo'lgan, san'atga bo'lgan qiziqishini yanada mukammalroq orttirish. Bugungi ijodiy ko'rgazmamizda meni 20dan ziyod ishlarim namoyon etilmoqda. Ulardan biri ko'chirma ishim, ya'ni sirg'ali qiz. Bu ishni men mashhur rassomning ijodidan nusxa ko'chirish qilib olganman. Bundan tashqari yonida mehr, ya'ni o'zim chizgan mehr asarim bor. Bu yerda o'z ona o'z farzandiga qanday mehr berishi namoyon etilgan. Men o'z asarim bilan san'at faqat bitta yo'nalishda emas, balki turli xil qirralar bilan namoyon bo'lishini isbotlashga harakat qilib kelmoqdaman. Tadbir ko'tarinki va yuqori kayfiyatda o'tdi. Talabalar tomonidan chizilgan rasmlar nafaqat ishtirokchilarga zavq bag'ishladi, balki ayrim suratlar ularni o'ylashga, fikrlashga undadi.